Ya uçtu. Ne gayna ne var sen hazırlık. Şu kızıkta mı bu ya? Ne var sen hazırlık en bazı yani taşka bunun ne var hazırlık? Ne var sen yani boyalar. Yine var sen de gelin bana çünas. Ne var sen de gelin de aslında şu yengeliler, sandık yengeliler, yenge sana kadar yukarıs yengenin bana rop kırıştı. Hayat ki, içtimai hayat ki yengenin bana rop kırıştı. Kevat geldim şu mutakaslı bir şey topşırken başkarmanı. Bilesin mi kaysa başkarmanı bir topşırken bir vakancı? Yoşlar Akademiyası. Yoşlar Akademiyası oluyordu muhafıklaştır. Kaysa Yoşlar Akademiyası hakkında organı tanışıp çıktıysa? Yoşlar Akademiyası hakkında tolu organı yani bu. Bilgeniz değil mi? Şimdi ben bu platformadan doğrusu topşırken de ama doğrusu alakalı yanım yok. Kızıkıp da içeri kırıp yanım yok. Yani startup loyha, ilmi loyha ne kadar şekillendirildi? Startup loyhalar ne kadar şekillendirildi? Nema gibi bir borbe bulmak bilmedi. Startup loyhalar yine bak çok çok business'te işte ama startup loyhalar yani şu numaralar yaş var, teşebbüskar numaralarını teşebbüslerini kullanıp kodlaş için ajratıladı. Asosan mağabalı ajratıladı, davet tamamında startup loyhalar. İmtiyazlar böyle bir tane. O zaman şu işleyiz. O zaman hakim yollamış. Bekabat değil mi? Bekabat değil mi? Bekabat değil mi? Bekabat değil mi? İngiliz dili, Rus dili derecesi ne kadar? İngilizce'den derece olmayan mı? Hala. Bulgurmak yanma. MOOC exam topşırken bu 6 çıkan. Rus dili derece mi yaşı? MOOC exam'da kaç yıl topşırken bu? 2018. Bitir etken bu. Yaşlar mı işler ki? Kanada karıysa uzun mesela. Erken yoshlar akademiyasi deganda iqtidorli yoshlar bilan ishlaymiz deb bizlar. Men ilm fan sohasi degan bu oddiy ko'chadagi yoshlarni qo'pol qilib akademik talaga o'rgindigi yoshlar. Ilm fan startaplar deganda koordinatsiya kerak. O'sha uchun muvofiqlashtirish juda ham katta. Bu aslida o'zingizni tashabbuslaringiz haqida gapirib bering. Nima tashabbus qilgan bo'lardingiz? Yoshlarni ilm fanga keng jalb qilish uchun 3-ta 1-2-3 sana deb olasiz. Yoshlarni ilm fanga jalb qilish uchun keng jalb qilish uchun. Tashabbusim birinchidan ularni shu motivatsiya qiziqtirish. Kelajak hayotga shu nimasiga qiziqib, qiziqtirish, qanaqa qilib. Normal bo'lib ishga kirdingiz. 3-ta tashabbus nima qiladi? Aniq reja. Nima qilgan bo'lardingiz shu yoshlarni kengroq mana jalb qilish uchun? Yoshlar akademiyasi ilm fanga innovatsiyaga qiziqtirish. Ana taklifingiz bo'lsa, bo'lmasa maylami. Yo'q, birinchisi shu ta'lim tizimidagi shu maktabdagi shu bitiruvchi yoshlarni jalb qilgan bo'lardi. Shular orasida aylanib, mana bitirayotgan yoshlarga yangi shu nimalar bo'yicha qiziqtirib, shularni masalan ilm fanga qiziqtirgan bo'lardi asosan. Keyingisi bu bitta. Keyingisi keyin shu mana O'zbekistondagi butun shu universitetda o'qiyotgan iqtidorli yoshlar, asosan shu o'zining tashabbusiga tashabbus ko'rsatgan shu o'zining yo'nalish sohasi bo'yicha bir qanaqadir ilg'or fikrlaydigan yoshlarni umumiy nimada birlashtirgan bo'ladi maqsadda. O'zining sohasi bo'yicha masalan qiziqtirib, fanga qiziqtirgan bo'ladi ko'proq. Qaysi fanlarga qiziqgansiz? Bakalavr bitirgansiz, magistratura? Men siyosat yo'nalishida o'qiganman. Jahon siyosati. 18-yilda bitirgansiz, magistraturaga o'qish? Magistraturaga o'qimaganman. Oilaviy sabablarga ko'ra ishlashga to'g'ri keldi. Niyatingiz bormi? O'qish niyatim bor. Yo'qdan emas, faqat boshqa joyga ayrilib topshirib, boshqa joyga o'qish. Qaysi fanlarga qiziqgansiz? O'zingiz iqtidor yoshman, nima qilib yoshman? 30 yoshman. Endi iqtidorli yoshman deb aytolmayman, harakat qilyapman shu iqtidor o'zimni ustimda ishlab samarali zamonaga ko'proq e'tibor beraman. Chem masalan farmanistlardan ko'ra o'zimni ustimda ishlayman. Har kuni trenddaman, masalan har kuni internetda faolman, har kuni shu Facebook o'zimni akkauntlarim bor, YouTube'da nimalarda
o'zimni masalan qiziqqan sohalarim bo'yicha eng yangi nimalarni kuzatib boraman. Например, ana oxirgi yangiliklar nima? Masalan, men soham siyosat sohasi, xalqaro munosabatlar. Jahonda bo'layotgan o'sha siyosiy voqealar, hodisalar, shular tahlil qilaman. O'zim analitik sentrda Yasmoda ko'proq nima ham faoliyat o'tkazamiz, shu yerda praktika qilib, nima bu yerda yozilmagan, nima qayerdan o'qiganman. Ko'proq shu analitik sentrda ishlaganman. Vaqtinchalik nima qilib. Shu o'zimni shu ilmiy siyosiy sohalarda ko'proq ilmiy maqolalar o'qiyman. Akademik nimalar, politologiya. Boshladingiz? International law. Akersiz, kim ko'rishdi? Bekka borib turasiz, Toshkent, bu hozir vaqtasi Toshkent shahrida. Bekka borib qatnay olmaysiz? Namoqchi masalan, shu yerda kelib yasam maqsadim qanaqasi bor? Toshkentga ko'chib kelish. Shu nimaga qarab imkoniyat qilamiz. Toshkentga ko'chib kelmoqchiman. Ijro tizimi, xat hujjat, buyruq, protokol, hammasi bilan tanishib ishlash bilan. Hujjat tizimi. Normativ huquq hujjatlarini ishlab chiqishda qatnashmaysiz? Normativ huquq hujjatlarini ishlab chiqishda qatnashmaysiz? Ishtirok etmaysiz? Taklif jo'natganmiz, faqat qabulxonada ishlaganman, ko'proq 3 yil davomida yopilib ketdi, mana bosh vazir qabulxonasi, tadbirkorlar murojaatlari bo'yicha. O'shanda faqat shu tadbirkorlardan kelgan takliflarni kamminga taklif beramiz. Yoshlar faoliyatiga oid qanday normativ hujjatlar bor? Uyushtirasiz. Yoshlarning faoliyatiga oid normativ hujjatlarni uncha qiziqmaganman, chunki faoliyat davomida ish faoliyatimga to'g'ri kelmaganman. Agar masalan, boshlab o'zim soham bo'lsa, agar bular agar ishlar qiladigan bo'lsalar, ko'proq shular bilan tanishib, qiziqib rahmat. Suhbat natijasini e'lon qilamiz. Sağ olun. Sağ olun. Birinchi savol, nimaga aynan innovatsiya vazirligi? Sözlüğü. Birincisi yaş hazırlığı bugün yer. Yengili bugün. Kendisi başı enekası yoktu. İşleyiş yani faaliyet yoktu. Ben topsuzluğuna boş karıvanı. Uzman kozman için ben eşitlenme. Ben kisere türü birinci kursu okuyama. İlmi işlemeli bu an yaşlarına kola kodlayış. O magistratörü oku asız mı? Hı. Kattı. Nasıl çıkıyor? Üç noktası. Biz samarqanda bo'lib, 3000 o'tgan bo'lsiz, bir stavkaga olamiz. Yo'q, yarim stavka yozilgan. Shuncha to'g'ri. Bir stavka e'lon qilinganda bizda to'g'ri. Madaniyat vazirligida ishlayapsizmi? Yarim. Yarim. Nimaga innovatsiya deganda o'zi nima deb tushunasiz? Innovatsiya o'zi birinchi tushuncham, hamma bitta sohada modernizatsiyaga o'xshagan narsa, ya'ni har bitta sohani zamonaviylashtirish, yengillik qo'shish bilan uni nima deydi? Hozirgi zamonga hamnafas qilish innovatsiyaga kiradi. Masalan, ta'lim sohasimizda innovatsiyalarni oladigan bo'lsak, bunda tajriba almashish, undan keyin asosiysi tajriba almashish innovatsiya. Yo'q, shu tajriba almashish qanaqadir darajada yo'llari innovatsiyaga kirsa bo'ladi. Masalan, hamishning yo'l emasdi. Bitta misol, masalan, O'zbekistonda yo'l sohalarini O'zbekistonga olib kelish. Masalan, nima 5 yil, 10 yil oldin yoki 15-20 yil oldin menejment bo'lmagan, marketing bo'lmagan. Qaku innovatsiya g'oya sifatida o'ylab topilib, O'zbekistonga
Ben 20 yıl oldum bitirganman management. Barimcha rivojlanmagan. Rivojlanmagan, endi buni innovatsiyaga aloqasi yo'q. Topshirayotgan o'sha vakansiya topshirayotgan boshqarmangiz faoliyati haqida tanishdingizmi? Yoshlar akademiyasi o'zi nima qiladi? Ko'rdim, innovatsiya vazirligini o'zi. Uning ham sayti bor ekan, Yoshlar akademiyasini. 4 ta o'sha anaqa deb yo'nalish bo'yicha ishlar ekan. Asosiysi men ko'rgan edimki, KKR venta sifatida yo'q, boshqacharoq ekan. Fazoi ham cheklanmagan ekan. Hozir 2400 ta a'zo bor ekan. Yoshlarni klanisi, masalan, ilmiy ishlamalarni ko'rsatish, undan tashqari har xil tanlovlar bilan ularni yoshlarni tanlovlar bilan saralab olib, o'sha saralangan yoshlarni akademiyaga a'zo qilib, chet tilda tajriba almashish, malaka oshirishini uyushtirish, shunaqa ishlarimiz bo'lmalar. İngiliz rus tili darajasi qanaqa? İngiliz rus tili darajasi yaxshi, undan tashqari turk tili ham. Yo'q. Yaxshi degan. Masalan, ingliz tili daraja grammatika, speaking listening English B2, C1 darajada. Rus tili ham shu B2 darajada. Bemalol tarjima qilish, boshqa. Mabodo shu madide formalnis formalni mas ishga kirdingiz, yoshlarni ilm fanga innovatsiyaga keng jalb qilish uchun uchta qanaqa tashabbus qilib beradingiz? 1 2 3 aniq aytib bera olasiz. Taklif. Nima taklif degan bo'lasiz? Faqat umumiy gapdan qochinglar, konkret. Mana qanaqa. Asosiysi, men bu vazirlikni tizimidan tashqariga oliy ta'limga taklif bergan bo'lardim. Shu chunki baribir o'shadan kelishadi bizga yoshlar. Modul sistemaga to'liq o'tib fanlarni o'zi tanlash birinchisi. Shuni kiritsa, bolalar o'sha birinchi kursdan o'zini yo'nalishi bo'yicha ketadi. Ikkinchi taklifi bu yerda hozir tuman savolim ham qo'shimcha. Mana UNESCO bilan ishlash va xalqaro aloqalarni rivojlantirish boshqarmasida boshqa ko'p ishlagan ekansiz. Mana shu periodda nima ish bilan shug'ullandingiz? Sizni qanday tashabbusingiz bo'ldi va nima? Bu vazirlikda nima tashabbus? Biz bu anaqada UNESCO bilan ishlash xalqaro aloqalarni rivojlantirish boshqarmasida eng katta qiladigan ishlarimizdan bittasi. Shu ikkita davlatlar taraflama, ikkita taraflama hamkorlik aloqalarini yurish nima deydi, takliflar kiritish bo'lardi. Masalan, bitta taklifimiz o'tgan, hozir Yevrosiyo Markaziy Osiyo teatrlari alyansi. Uje realizatsiya taklif Markaziy Osiyo teatrlarini KKN integratsion birlashmasiga qo'yish. Kimga taklif bu? O'zingiz shaxsan taklif. Ko'rishasizmi? Keyin hozir yana bitta taklif berdik, Markaziy Osiyo davlat rahbarlari maslahat uchrashuvida. Markaziy Osiyo madaniyat vazirlarining yig'ilishini tashkil etish, hudud Turksoy yoki Shos yaqinda biz Shos o'zimiz o'tkazsak madaniyat vazirlari yig'ilishini xuddi shunaqa Markaziy Osiyoda ham shunaqa madaniyat vazirlari yig'ilishini o'tkazish taklif qilganman o'zim. Qirqdim shu personal administratsiyasiga. Shu taklif endi bu yerda qiladigan ishim keladigan bo'lsa, xalqaro tashkilotlar bilan yozishmalar bor. Biz eng ko'p ishlaydiganimiz SNG MDH tashkiloti, MDHning ichidagi gumanitar hamkorlik davlatlararo fondi bor. Undan keyin Turksoy tashkiloti, undan keyin SHT tashkiloti, undan keyin o'sha paytda UNESCO, KISESCO bo'lar, hozir UNESCO, KISESCO turizm sport, turizm madaniy meros vazirligi o'tib ketdi. Undan keyin protokol, o'sha uchrashuv tashkil etish, o'zingiz bilasiz o'sha vazirlik idoralari o'sha hujjatlarni yuritish, yo'l xaritalarini ijrosini ta'minlash bilan. Tushunarli, rahmat Baxtiyor. Xato uchun natijasi bo'ldi. Hozir bunda kishi odam turibdi-yu, qanda vaqtda bizdan igir kimga kimga ham bilaman. Kishi odam. Assalomu alaykum. Baxtidan Assalomu alaykum.
baxırdın. Nima rivojlanish vazirligiga yoshlar rivojlanish boshqarmasiga nomzodingizni topshiribsiz. Markaziy apparatda kadrlar bo'limi, yoshlar boshqarmasining boshlig'i. Assalomu alaykum, hurmatli innovatsiya vazirligi rahbarlari hamda xodimlari. Avvalo shu qo'llab-quvvatlab Zoom orqali shu suhbatni uyushtirganlar uchun minnatdorchilik bildirmoqchiman. Men Bahriddin Ziyatov, Bahodir 1990 yil 25 yanvarda Qashqadaryo viloyatida tug'ilganman. 2013-2018 yillarda Jahon iqtisodiyoti va diplomatiya universitetining xalqaro munosabatlar fakultetini bakalavr bosqichini tugatganman. Shu o'tgan davr mobaynida shu bir qancha tashkilotlarda faoliyat yuritdim, xususan Toshkent davlat yuridik universiteti, keyin fuqarolik jamiyatini rivojlantirish markazi va hozirda nodavlat tashkilotlarini qo'llab-quvvatlash assotsiatsiyasida faoliyat yuritib kelmoqdaman. O'zim innovatsiya vazirligining bu e'lon qilingan yoshlar akademiyasidagi vakansiyasiga topshirishimdan maqsad bu yoshlar faoliyatini o'rganish va bu sohada ishlash men uchun begona emas. Chunki o'zim ham diplomatiya universitetida o'qish davomida bir qancha yoshlar bilan bog'liq bo'lgan o'sha har xil musobaqalarda qatnashganman. Xususan ma'lum bir qismini aytadigan bo'lsam, yapon tilini o'zim ikkinchi til sifatida o'rganganman universitetda va hozirda ham o'rganib kelaman. Shu yapon tilida o'qishim davomida universitetda bir qancha musobaqalar, respublika, viloyat miqyosidagi musobaqalar bo'lardi. Shu musobaqalarga qatnashib, shu yetakchi shu o'rinlarni egallab kelganman. Shu har xil musobaqalar bo'lardi, shularda qatnashganman. Bundan tashqari shu Birlashgan Millatlar tashkilotini shu universitetimiz bilan hamkorligi bordi. Shu hamkorlik asosida turli xil konferensiyalar uyushtirganmiz yoshlar bilan birgalikda. Shularda ham faol qatnashganman. Shuning uchun yoshlar sohasi menga begona emas. Shu uchun ushbu vakansiyaga nomzodimni tavsiya qildim. Innovatsiya degani nima deb tushunasiz o'zingiz? Nima deysiz? Innovatsiya degani bu har xil tushunish mumkin. Bu yangi g'oya deb ham masalan yangicha fikr, yangicha masalan har xil g'oyalarni jamlanmasi, ya'ni keng tushunchada innovatsiya degani. Yo'q, endi o'zim so'zim bilan tushuntiradigan bo'lsam, yo'q narsadan bor qilish jarayoni. Ya'ni ma'lum bir muammoni har xil yo'llar bilan yechish yoki ma'lum bir qotib qolgan, turg'un holda qolgan masalani yangicha usullarni kashf qilgan holda, yangi usullarni joriy qilgan holda yondashish. Axirida maylar, rus tili, ingliz tili darajangiz qanaqa? Rus tilim o'rta darajada, ingliz tilim ham o'rta darajada. O'rta deganda qanaqa ma'noda? IELTS yoki A1B, A2, B1B2 degani tenglashtirganda. IELTS'dan 2020 yilda 6 ball olganman. Rus tilichi? Rus tili endi kundalik faoliyatimda shu kitoblar o'qib boraman, yangiliklar kuzatib boraman. Razgovorni bormi rus tilida? Razgovorni xat hujjatlarda ishlash? Da, razgovorni bor. Endi sizga yana bir savolda,
Yoshlar akademiyasini o'zi tanishib chiqdingizmi? Nima o'zi, nima qiladi faoliyati? Ha, tanishib chiqdim. Qarang, tanishib chiqqan bo'lsa sizga savolda endi. TTT savollarida formalni shu lavozimga qabul qilindingiz deylik-da. Yoshlarni ilm fan sohasiga, yoshlar akademiyasiga keng jalb qilish bo'yicha o'zingiz tomonidan qilmoqchi bo'lgan tashabbusingiz 3ta sanab bera olasizmi? Faqat umumiy gaplar emas. Aniq-aniq-aniq rejalaringiz bormi? 3ta bo'lsa sanab bering. Endi shu keyingi bosqichga o'tganimdan keyin shu prezidentimizda o'sha 44-30 sonli qarorlarini bilan tanishib chiqdim va o'sha qarorlar tanishib chiqishim davomida o'zimda ma'lum bir anaqalar keldi, fikrlar keldi. Konkret endi hozir sizga 3ta anaqasini ayta olmayman. Masalan, men o'zim universitetlar bilan hamkorlik masalasini yo'lga qo'yish anaqalardim. Ya'ni hozirda masalan, bir sizga boya aytib o'tdim, yapon tili masalasini ko'tardim. Yapon tiliga juda kirishganman o'zim. Masalan, o'sha hozirda o'sha viloyatlar miqyosida yapon til shunda Nihongoni Noryokushiken degan imtihoni bor, JLPT. O'shani o'tkazish masalasi juda ham muammoli holatda qoladi, chunki o'zim masalan, qarang, qisqa qilamiz-a, birinchisi o'sha yapon tili bo'yicha o'sha hududlarda qiziquvchilar bo'yicha tanlov demoqchisiz-a, umumiy. Hop, yana keyin masalan nimani aytishim mumkin? Endi bu narsani o'ylab ko'rish kerak-da, birdan yo'q. Savol bormi? Savollar yo'man, rahmat. Oxirida mayli natijalarni e'lon qilamiz. Xo'p, rahmat sizlarga. Magani shon egirligi. Assalomu alaykum, kim ekan bu? Egirligim kamerangizni yoqing i ovozingizni chiqarib tanishtiring kelingizni. Familiyiz et olsa. Abdulganiyev mazmu? Abdulganiyev. Abdulloh. Yoshlar yoshlarni boshqarmasiga konsept topshirgansiz. Markaziy apparat boshqarmasi suhbatlashadi. Qisqa o'zingiz to'g'risida ma'lumot berib nimaga tanladingiz? Shu vazirlikdan faoliyatini o'rganib chiqdingizmi? Misol prezident tarafdan strategiya qo'yilgan mana shu ikkita yo'nalishni aytib o'tsangiz, mana shu yo'nalish berilgan masalan. Shu ismim Abdulloh, shu o'tlarda shu Argus shu innovatsiya vazirligiga topshirishda maqsadim shu mana innovatsiyaga qiziqaman. Qiziqsangiz nima degani anlamadim. Qiziqsa shu yangilik degani, inno degani yangi degani. Aytsa shu yangilik degani. Keyin shu boya bo'limlar bilan qiziqib o'qib chiqdim saytida, shu iqtidorli yoshlar bazasini shakllantirish kerakan shularni. Yarim mingta bazada bor ekan iqtidorli yoshlar, keyin shularni
yanada rivojlantirish, qo'llab-quvvatlash kerak ekan. Degan qolgan nimalarga bo'limlarga kirib qiziqib chiqdim. Qaysi doktoranturaga bo'limiga kirib chiqdim. O'zim avval doktoranturaga topshirmoqchi edim. Doktorantura bo'limimda yuribsanmi? Tak, vazirlikka o'sha ikkita hatto bir ikkita yo'nalishni sayting vazirlik sen tarafdan qo'yilgan. Ya'ni vazirlik nimaga mana shu bo'lmoqchi. O'zi oldin yaqinda paydo bo'ldi 2020-19-yil. 19-yilda shu oliy ta'limda akademiyada ajoyib chiqdinglar-da shu ularda 2019-yilda akademiyada ajoyib chiqdim. Qatan ma'lumot oldingiz. Akademiyada adastros vazirlik haqida so'rashdi. Shu vazirlik oldin yo'q edi yaqinda paydo bo'ldi. Shartli bo'lsa qarorlarini innovatsiya vazirligi tashkil qilish bo'yicha qaror ko'rildi. Mana rus tili, ingliz tili darajasi qanaqa? Yaxshi, rus tili ingliz 100% tushunaman. Razgavorni yozuv chizuv. Ha, tushunishim 100% endi tushuntirib berishim kamroq 70. Bazen bir va degani qaysi o'rinda sizga tenglash? Intermediate. Ingliz tilida intermediate, rus tilida preliminary. Preliminary, уверена? Так, давайте продолжим нашу музыку, да? Вы преподаватель по информатике были до 21 года. В данный момент вы без работы. Объясните причину вашего ухода со школы, да? И вот более года, да, вы, получается, без работы. Занимаетесь? Я занимаюсь программированием. Я создаю веб-сайты, уже два создал. Какие веб-сайты вы создали? RP для RP это управляющий сайт для ресторанов, да? Уже 10 ресторанов используются. И еще другие идеи есть. Сейчас такое. Как фрилансер работаю. Yoshlarni ilm fanga, innovatsiya sohasiga keng jalb qilish bo'yicha aniq rejalaringiz bormi? Nima tashabbus qilgan bo'lardingiz shaxsan? Sana bera olasizmi? 1 2 3 deb faqat umumiy gap kerak emas, aniq reja. Mannaqa bormi? Mannaqa taklif deganim. Shu o'zimda ham bir miyaga kelib qoladi g'oyalar, endi yozib qo'yish kerak, vaqtda endi esimda qolganlar shu yoshligimdan shu endi shu hayol surganda keladi o'zi hayotda. Endi ko'p g'oyalar. Podcastning kompaniyasini sektorimiz, vazirlik xodimlari. Seriozni, o'zi shu g'oya shu birinchi yerga keladi, o'zi boshda g'oya keladi. Shu g'oyada shu umumiy shu nimadir yengillashtirish uchun ishni nimaga keladi? O'sha g'oyalardan bittasi, masalan, hozir yo'llarda probka ko'p. Probkalarni shu kamaytirish uchun hozir shu bo'lgan nima shu yo'llar aniq nimalarni top beradigan rut deydi, marshrutlarni top beradigan nimada qilish kerak, avtomat boshqaradigan svetoforlar misolchun. Yo'q, qilishga hozir joriy qilinganmi yo'q? Buni yoshlarni ilm fanga keng jalb qilish nima aloqasi bor? Probkalarni muammosini hal qilish uchun ajalla vazirlik idora tashkilotlar bor. Yoshlarga endi mana hozir shaharga hech kim kelgisi kelmaydi. Bilsa probka shahardan ko'ra chetda yurgan yaxshi-ku deb kim shahardan ko'ynib qoldi ishimiz yoshlar qiziqarli shu muammoni hal qilsak. Rahmat Abdulla, so'rayman sizga. Sizga natijasi yomon bo'ladi. Ha, rahmat. Mayza. Sağ ol. Familiyangizni aytasiz? Abdullayev Abdulaziz. Chaynami? Yaqin. Assalomu alaykum. Familiyam Fayzullayev.
Toshkent davlat iqtisodiyot universitetini bitirganman. Oxirgi ishxonam Ospinet kompaniyasida bo'lgan. Bosh direktor yordamchisi bo'lib ishlaganman. Hozirda ishlaganim hech qayerda. Innovatsiya vazirligini tanlaganim o'zim qiziqishimdan kelib chiqib tanladim masalan. Nimadan qiziqdi? Aytdim, vazirlikda qilsa karyera qilishdan birinchi o'rinda, keyinchalik o'sha yangiliklarni anaqada obora degan vazirlik bo'lgani uchun, ya'ni texnologiyalar bilan ishlaydigan bo'lgani uchun. Tanishdingizmi vazirlik saytiga kirdingiz? Qisman tanishib chiqdim. Saytiga kirdingiz. Vazirlik nima uchun bo'lar ekan? Bizlar nima vazifalar qo'yilgan? Vazirlik Innovatsion vazirligi o'sha nima deydi? Ammo yangiliklarni va rivojlantirish bo'yicha ishlaydi. Yangi texnologiyalar, misol uchun yangi g'oyalar o'shalarni rivojlantirish bilan ishlaydi. Innovatsiya degani nima tushunasiz? Innovatsiya yangilik. Yangilik tushunasiz? Innovatsiya yaratilmagan narsa, o'sha yangi kirib keladigan narsa. Rus tili, ingliz tili darajasi qanaqa? Rus tili bor, ingliz tili darajasi yo'q. Rus tili bor degani qanaqa bo'ladi? Gaplasha olaman. Yozuvchizim. Hujjatlar bilan zo'r ishlamayman-ku, lekin. Bak, magistratura o'qish niyatingiz bormi? Bor, niyatim. Uni topshirasizmi? Keyingi yil. Yana o'zimni sohaga, iqtisodiyot universitetiga topshiramiz. Hozir o'sha Ispaniyada ishlayapsiz? Yo'q, ishdan ketganman. Bu yerda qachondan beri ishlayapsiz? Dekabrda. Nima ish qildingiz orada? Orada hozircha ish qilmayapman. Yoshlar bilan ishlashda o'sha yoshlar akademiyasi o'zi nima tanishib chiqdingizmi? O'rganib chiqdingizmi? Yoshlar akademiyasi nima faoliyat nima qiladi? O'sha topshiriq va kam topshirayotgan boshqamiz haqida azgina o'rgandingizmi? Yo'q. To'g'ri aytsam, men bugun to'g'ri aytsam test bo'ladi deb o'ylagan edim. Albatta, siz bilan gaplashdim. Mehnat vazirligida ishlayapsizmi? Yo'q, mehnat vazirligida ishlamayman. Sababi, men 3-chi kursda kirganman, yarim stavkaga yoqqan. Keyin 4-chi kursda oxirigacha ishlayotgan, o'sha ishlayotganimda o'qishim birinchi kirganimda o'qishim abituriyadan keyin edi. Keyin ikkalasi ertalabki bo'lib qolgani uchun ishdan ketishga majbur bo'ldim. Yo'q, to'g'ri. Suhbat uchun rahmat. Salomat bo'ling. Salomat bo'lsin. İctimai soha, yoshlar siyosatda ishlaganman. Yoshlar masalasi bo'yicha o'rinbosar mutaxassis bo'lganman, bosh mutaxassis. Yoshlar bilan ishlaganmisiz? Ishlaganman. Yoshlar masalasi bo'yicha o'rinbosar. Yoshlarda qanaqa muammolar bo'lganmi? Shu paytda. Yoshlarda qanaqa ishsizlik muammosi? Birinchi navbatda o'zimiz tumandan kelib chiqqan holatini Toshkentmas, tumandan kelib chiqqanmiz. Birinchi navbatda ishsizlik muammosi yoshlarda. Hammasi ishsizlikdan o'zgan. Tuman hokimiyati qanaqadir yo'l tutarmidi yordam berishga shu yoshlarga? Albatta. Mana yarmarka o'tkazadi, mehnat yarmarka o'tkazadi albatta. Keyin ishlab chiqarish korxonalari bo'ladi, asosan sochiq ishlab chiqarish rivojlanadi asosan. Shu yerda bir chastni bo'lsa, diplom shoirlar
Ondan sonra yoklar tamırlar şu işe kesiş bu çok necam götür uçlar. Zaman kanlılarda da birinci bu inovasyon tuman elektronik. Çüstüm. Çüstüm anında. Havacı bu çüstüm anında numanıma işler zorunda. Şu tuman. Bir tane olunca şu tuman bir tane olunca Rus tili, İngiliz tili derecesi kanka. Rusça zor bir vat olsa. Sarp şuna mı? Siz de ben yaklaşırsınız. Toşken'i tapşırı var. Toşken'in bu iş mi olmazsa bunu mu? Şahat, bu da parası. Şahat, bu da parası. İnovasyonu yanına da uçmaz. İnovasyonu. Yangili diye mağazı olsa. Yangili diye mağazı olsa. Yengilik, mümkün ama yengilik değil de. Yani biz hani topşarı ötken bir şey değiliz. Koçun vakansı gibi topşarı giden boş karmayız. Yoşar akademiyiz. Yoşar faaliyetimizden tanıştıyız. Önde bana kanaka. Tanışken bu ziyiz. Yoşar akademiyesi adı yoşar demez. Yani iktidarlı yoşar. İlim, fan, bayası bol, start-up'larla işleydi. Endi mana yoshlarda ishlagan ekansiz, formalni qabul qilaylik. Ishga qabul qilinganingizda o'zingiz tomonidan nima tashabbus qilgan bo'lardingiz? Yoshlarni ilm fanga, yoshlar akademiyasiga kengroq jalb qilish uchun nima tashabbus qilardingiz o'zingiz? Faqat ana umumiy gapga kerak emas, aniq rejalaringiz bormi? Sana bersangiz bir ikki. Sosyal çekik şovlarımızda ilimdeki oğullar var. Peki, çekilden taşkın edildik. Markez geliyor, çift içi koma açık şovlar kop edildi. Şuradan şu çoğla gibi bu oğullar var. Sosyal şu oğullar var, kişiler şuradan. Yine yaptık bu aşırı. Akıllı. Çekik hududdaki iktidarların anaklar, sonra kolla kodlaş, kumbar, iki. Mali hanım burası. Salam olsun hocam. Son yüz sizde o yüzü sorulabı mı? Kimya teknolojileri boyunca yani kendiniz kestim. Ben hiç mütehassislik miyim? Dokuz. Ne zaman geldi? İktisat yapıyorum iş boyunca. Zavuşlu. Sırtta da yani ikinci mütehassislik. Ne ikinci kursa? İkinci kurs. Onda hazır. Çünkü kursu o kursu zaman geldi. Allah bu o kursu Allah. Ben de sağ olayım. Sağ olayım. Bana gel Ahmet. Vazelin okuyu teşkil etti işliysen, yaşlar okumasının teknolojik üretmesinde. Kimin için çoğunluk edilmişinden beri işlerken ise, maşı şu kişiden aşık oldu da, maşı bir yurttuğunda işlerden şunlandı. Yaşlar inovasyon teknoparkımızda bizi, yaşlar inovasyon teknoparkıda bizi rezident olamız, yani mesela tadbirkorlarni qo'llab-quvvatlaymiz. Nalogoviy preferensiyalarimiz bor, soliq imtiyozlarimiz bor, hamda tamojniy preferensiyalar bor. Ya'ni tadbirkorlarni tadbirkorligini rivojlantirish, ya'ni osonlashtirish hamda mana bu xat nalogalardan ko'maklash bo'yicha yordam beramiz. Sen tashabbus qilib nima bilan chiqdi? Masalan, bizda
Skolko Texnopark bor, xabarlar bo'lsa, o'z tashabbusi bilan Skolko Texnopark bilan biz memorandum tuzganmiz. Bizda bizga ya'ni rezident bo'lganlar qatorida agarda hamkorlikda bu Skolko Texnopark bilan ishlash niyati bo'lganlarni biz har xil ko'rgazmalarga, festivallarga yoki masalan hamkorlik bo'yicha ishlashga yuboramiz. Yuvandilam shu paytgacha? Ha, ikkita rezidentimizga borgan, tajriba orttirib kelib, hozirgi kunda o'z faoliyatini olib bormoqda o'zimiz. Bizda bittasi implantlar ishlab chiqaradi, Toshkent viloyatida. Ikkinchisi kraska ishlab chiqaradi. Kraskamiz shu ishda. Innovatsiya degan nima tushunasiz? Innovatsiya degani bu masalan yangi masalan innovatsiya har kuni yaralmaydi. Hayır, yaşlar akademiyası yine üçüncüyüz var. Acilemiz böyle görüpsiz. Normalde kabul edildi, işe kabul edildi. Neme teşebbüs kıyam buladız, yok ki neme recaleriz bu. Sana göreyim. Ve fakat ana ummi yapı gelemez. Ekret. Ve iki üç dünya bu sayı. Mesela yaşlar akademiyasının ya da uz teşebbüs müne buladın bası. Yoshlar akademiyasini xalqaro miqyosga, ya'ni masalan, международный miqyosga olib chiqib, xuddi masalan, xuddi texnoparkda qilingan ishlar yoshlar akademiyasida ham masalan yurishish mumkin. Masalan, boshqa davlatlar bilan hamkorlikda, boshqa davlatlarni yoshlar akademiyasi bilan birga hamkorlikda. Masalan, kimsi masalan maqsub olaman. Yoshlar akademiyasini hududiy masalan tanlov e'lon qilinadi-ku hududlarda. Yoshlar akademiyasini faoliyatini hududlarda ham volontyorlar nima deydi? O'ziga tegishli bo'lgan masalan talab e'lon qilingandan keyin ko'p muammolar kelib chiqadiki, hududlar chekka-chekka hududlarga ham yetib bormaydi. Mana shu chekka hududlar, ya'ni tumanlarga ham shu yetib borish uchun o'sha yerda birorta vakil qo'yilsa, da, koordinator balansi bo'lsa, hatto masalan o'sha chekka hududlarga ham yetib boradi. O'shanda chekka hududlardan talablarga kelib tushardi arizalar. Rus tili, ingliz tili daraja qanaqa? Rus tili svobodniy. Ingliz tili начальный beginner. Rus tili xat hujjat magistratura xim texnologiyada birinchi kurs tugatganman, ikkinchi kurs tugamaganman. Tashlab ketganmisiz? Yo'q, tashlab. Nima sababdan tashlab ketdingiz? Mablag'i. O'sha paytdan mablag'i sabab deb. Tashlab ketdingiz. 2019-yil. Beat bormi? Ha. Ya'ni ketganmi yo? Yo'q, boshqa davlatga. Ha, chet elga. Boshqa chet elga emas, Sandeskizni bilasiz. Kursning varamiz. Yo, endi pastayan o'zam boshlandi, bujib yo'q ish, yana qolib ketadi, mana shunaqa bo'ldi. Yana tashabbuskor bir qanaqa bir ideya mana yoshlarda. Yoshlarni mana shu ilm fanga qiziqtirish, naqa qilish, nima qilish, mana o'zim ham qiziqdim deb qiziqasmi o'zing? Nega shu deb? Kamasa. Kamiyon rabotayapti. O'zini texnikalarga qiziqqanim uchun masalan, hozir bilamizki, bizda emas, boshqa davlatda chiqariladi elektrokar. Oz bizi uşanı Uzbekistan hududide, yani uzunca elektrokar işler çıkarış niyetimize bağlı, camağımıza bağlı. Bunu bize sakin bir tavsiye olduk
Keyin vazir buyrug'i chiqdi, to'shta tizim tashkilotlari ishchilar umuman mumkin emas, topshirishlar. Ну, lekin u ustida. Nima deya работает эта штука? Да, да, ещё. Энди масалан, булар атмаган. Да, да, холаса. Ниян бо. Ошансыз ислам. Энди бизани, биз ҳозир схемалар азинча маъмо бўлиб турибди. Бу схемаланган ҳозир биз сўрашдик. Энди Хитойдан олиб киришдан анча маъмо. Ўзимиздан қорқаниш кутурди, битта фирма кириб келган. Именно шу схемаларни ярач бўлчи, улар ҳам яхши технология топмаяпти ҳозир. Agar da bize ulabla doğru planlayan olsa, o kadar da sıkmalarını yapsa getirdik bir şey. Şimdi, fakat uzun zaman, içki bozordan yaratılalım aşağı. Bazen başka davetten çıkan kadar hoşumca kısımla okurayım. De. Şu anda çizdi, uzbekçi bu arada. Sayıda tutuşu yapıp, milli ofis, bazı konuyu yoğuşlandık, ama sen bizim doğru tutuşu. De, bize hem çeşitli parkta coğru tutulayım ya. Endi bu narsa endi o'sha ishdan tashqari o'zi ish faoliyatimizni to'xtatgan, masalan, 7 dan 8 gacha dars o'tishadi. Ha, tekinga. Yo'q, tekinga. Yo'q, boshqa. Endi u ham ancha to'xtab qoladi, o'shanda o'zi yaxshi ketayotdi. U ham ketsin. Yo'q, o'zimda. Dada, men o'zim uyda ayolim bilan gaplashib turaman. Endi ayolim jahonlarni bitirgan, ana sabrni o'qiyapti, 5ta tilda biladi. Bilan endi o'rgatib turasan. O'zbek tili bo'lsa. Obyektivkada nimaga yozilmagan? Uylanganlardan degan. Onasi kassingda turib turadi, otamda. Ukasini eskis ketib qolgan bo'lsa kerak edi. Mayli, ayo, bu nimadan skacha chiqdinglarmi? Argos'tan, Argos'ta именно мен оша өзімді платформамда OneIT-де заявка жіберген ұлыға хәлі ham қосып қоймаған. Alo, братан, кем телефон деген? Yo, mich. Yo, bu. Yetişken. Bu namı. Ben de bir sınıf.